Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. TM brendida yangi modelimiz yetib keldi. Xudo xohlasa, sifatlari juda a'lo chiqqan. Mana daraxt rysunkadagi chinnimiz yetib keldi. Xudo xohlasa, bularni birma-bir tanishtirib chiqamiz. Video ozgina cho'zilib ketishi mumkin. Xudo xohlasa, manfaatli video bo'ladi. Mana bu 8,5 razmeri, сервировка ni ustida turadigan razmer. 11 ga 8,5 razmeri. Hop, mana uchinchi tarelkasi 6lik bo'ladi. Kichkina tarelkasi. Tillalari ham juda sifatli berilgan. 8 tillaga ishlov berilgan har doimgidek. Sifatiga asosiy e'tibor, sifatiga qaratamiz. Mana bu kosasi, xudo xohlasa, kosasi ham yangi dizaynda ishlangan. Juda chiroyli kosasi. Ko'rishingiz mumkin. Tillalari sifatli berilgan. Chinnisi oppoq. Ko'rganda ham baho berasizlar. Mana bu kosa bilan bir xil qilib ishlangan piyolasi. Piyolasi ham juda chiroyli chiqqan. Hop, keyingisi choynagi. Asosiy anaqasiga kelsak, yangi dizaynda ishlangan choynagi. Juda chiroyli chiqqan choynagi. Yangi shaklda. Choynaklarni. 10lik razmer choynagi. Sal kattaroq ishlangan. Albatta chiroyli. Xo'p, салатница ikki xil shaklda kelgan, ikki xil formada kelgan. Bittasi dumaloq. Ko'rishingiz mumkin mana. Dumaloq салатница. Ikkinchisi yangi dizayn, yangi formada. Ko'pchilikka yoqdi. Mana bu to'rtburchak салатница si. Chuqur emas, yuza emas, o'rtacha. Shakli ham noodatiy, yangi dizaynda ishlangan. Videomiz ozgina cho'zilib ketadi. Xudo xohlasa, manfaatli video bo'ladi. Vaqtlaringiz ketganiga achinmaysizlar. Buni yana keyingi videolarda to'liq anaqasini qo'yamiz. Mana bu 14lik razmer avali. Katta avali mana shu. Ikki xil razmerda kelgan avali. Mana 14ligi. Hozir bundan kichkinarog'i 12ligi. Mana bu 12ligi. Ha, ko'rishingiz mumkin. 14 va 12. Ikki xil razmerda. Xo'p, yangiliklardan bittasi yana чашка набор kelgan, чашка пара deymiz. Mana. Hozir sizlarga ko'rsataman uni. Mana. Juda chiroyli chiqqan, noodatiy shaklda. Katta emas чашка si. Kundalik ishlatishlarga ham yaxshi. Juda ajoyib ishlangan. Xudo xohlasa, buni narxlari bilan birga Telegram kanallarga qo'yamiz. Salomat bo'linglar.